Salom, salom barcha Alexning obunachilari. Men bugun Minecraft o'ynayapman. Otimni ozgina minib kelay. Kech bo'lmasdan oldin. O't, o'tmashdi. Yey, jinni bo'ldimi bu? Короче, так, men bu yerdan o'tish kerak edi bu. Так, так. Da, men bu кровать. Ko'rdinglarmi? Darrov tushunib olaman nima sabab bo'lganini. Meni olib ket. Eshikni yopib aylanib kelamiz. Tez yugurmasin. Jinnimi bu? Mana ko'rdinglarmi bolalar? Короче, men bu nimaligini bilmadim, ammo kun botyapti. Da, kun botyapti. Eshikni ochib ichkariga kirib olamiz. Da yopamiz. Otdan tushamiz. Ichkarida nimaga otingni qo'yasan desalar, shunchaki просто так men shu yerda qo'ymasam bu tashqariga chiqib ketishi mumkin. Ko'chalarning ichida nima bor desalar, birsida ovqat, birsida paqirlar. Uxlamoqchiman. Ketdik, uxlaylik. Tongda sizlarga boshqa narsalarni ko'rsataman. Короче, так, mana yuribman. Tushib ketmaganimni aytinglar bolalar. Короче, men yuqoridagi uyimga borib kelay. Yana deydi-yu. Buncha adashib ketyapman. Yuqoriga chiqib yuraman men. Qornim ochib ketdi. Короче, mana ozmuncha go'sht olib yeb olamiz. Cho'milay ozroq. Yuvinmaganimga ham ko'p bo'lib ketdi. Men buni bossanglar bir blokda yuvinadi. What? What the fuck? Nima bu? Bu nima ekan bu? Ko'ramizmi bolalar? Ochdim. What? Demak, bu yerda nimadir bor. Короче, men shubhalanyapman. What the fuck? Hech nima yo'qmi? Qarang. Tuzoq yo'q. What the fuck? What the fuck, man? Shu narsalarni qaranglar. Turbinigacha bor. Bu bombosh. Ovqat, what the fuck? Buni aytmasam bo'ladi. What the fuck? Nima bu? Yo'l borga o'xshayapti. Da obuna bo'lib qo'yinglar, kiraman. Obuna bo'ldingizmi jigar? Mana jigar kirdim. Yopib ketamiz. Qiziqyapsizlarmi? Oxiriga borishga ko'z ko'ramiz. Mana meni yangi skinim. Yugurmaydi-da bir blokka kirganda. Agar shuni 100 ta like qilib bersanglar, shu videoni men Ender Dragonni o'ldirishga boraman. What? Eshitmayapman. What the kuchuk bor ekanmi? Yopamiz. Qalisan. Menga tegmasan, tegma menga. Bombosh. Pechkalarning ichini ham tekshirish kerak. Yo'q ekan. Kimsan sen? Ismingni ayt, qulog'imga ayt. A, tishlab olyaptimi bu? Kichrayamizda shu yerda kutamiz ozmunchaga. Stop. Men bitta g'oya keldi miyamga. Yotoqning tagida ham hech nima yo'q. Короче, olib ketasan, olib ket Alex desanglar, olib ketishim ham mumkin. Kuchuk menga tegma. Короче, kommentariyalarga Nechinchi minutiga kelganini ham yozib ketinglar, bolalar. Va men yana videolarni joylayveraman. Так, ketdi bu yerdan. Nima borligini ko'rdik. Ammo bir sirli podval. What, kimniki bo'lishi mumkin? Borib ko'ramiz, jigar. Jigar, obuna bo'lib qo'ying. Shuncha mehnatga obuna bo'lmasdan ko'rsangiz, endi просмотр larni yaxshi qilib beryapsizlar. Короче, what the fuck? Mana keldik o'sha joyga. Bu qayerga chiqaradi? What the fuck? Hali bu yerda sirli podval bormidi? Bilmadim, lekin jigar. Kim yashirgan mendan? Короче, janob mer katta ekan. Ay, tushib ketmadim, yaxshi. Короче, yaxshi. Janob merni topish ham qiyin endi. Hamma житель lar shaharga ketuvdi. Ko'rdinglarmi? Qaramay turib suvga sakradi. Buni miya 100% ishlaydi. Kommentga o'tib yozib ketinglar izohlarda. Kimni miyasi shunaqa 100% ishlaydi? Quyosh hali o'rtada, 12 bo'lgan demak. Telefonim narigi uyimda bo'lishi kerak edi. Ну, bilmadim. Skinni qaranglar, bolalar, buncha chiroyli mana. Так. Так. Hozir настройка dan videoga kirib, yo'q emas, mana. Mana. Короче, yurishimni qaranglar, jigarlar, obuna bo'linglar bunaqa skinga. Buni o'zim yasaganman, shaxsan o'zim. Yugurishimni qaranglar. Nimani ovoz chiqdi? Gey sanmisan? Ha, yo'q, emas. Menga gap qaytarma. Sendan xafa bo'ldim, oyimga aytaman, ketdim. Boray sen, endi men nima qilay? Hozir unga ko'rsatib qo'yamiz. Jigarlar, shunday bizadan ayb, bolalar. Gap qaytarma dedim. Gap qaytardi. Nima qilay endi, jigarlar? Meni sinfdoshlarimni ismlarini aytaman endi. Aytaymi? Короче, так, bittasini ismi Shahriyor, ikkinchisi Musin. Video tugadi.